Vinariyaptsunga yangi kelgan treyderlar bu yerda ko'p tushunarsiz so'zlarga duch kelishadi. Shuning uchun bugun biz ommabop terminlarni birma-bir qisqacha ta'riflaymiz. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Vinariyaptsundagi yangi treyderlar bilishi shart bo'lgan asosiy terminlar. Aktivlar bu jismoniy va yuridik shaxsga yoki biron bir korporatsiyaga tegishli moddiy yoki nomoddiy manbalar. Masalan, turli xil valyutalardagi pul mablag'lari va naqd pulsiz mablag'lar, qimmatli qog'ozlar yoki turli xil mulk shakllarida tegishli bo'lgan va yaqin kelajakda yoki bir muncha vaqt o'tgach foyda olish va daromadni oshirishga qodir bo'lgan resurs. Buqalar va ayiqlar. Buqalar va ayiqlar inglizchadan bulls bears valyuta yoki qimmatli qog'ozlarning ko'tarilishi yoki pasayishi bilan o'ynaydigan bozor ishtirokchilari uchun birja doirasida keng tarqalgan nom. Buqalar inglizchadan bulls bu aktivlar qiymatining o'sishi va bozorning ko'tarilishiga savdo qiladigan treyderlar. Bu nom buqaning dushmanga hujum qilganda uni shoxlari bilan ko'tarishi haqida g'oyaga asoslangan. Ayiqlar inglizchadan bears bu aktivlar qiymatining pasayishi va bozorning qulashiga savdo qiladigan treyderlar. Bu nom ayiq dushmanga hujum qilganda aksincha uni yerga bosadi degan g'oyaga asoslangan. Valyuta juftligi. Valyuta juftligi bu valyuta bozoridagi ma'lum bir juftlikka kiritilgan ikki valyuta narxlarining nisbati. Ushbu konsepsiya savdo-sotiqni soddalashtirish uchun keng qo'llaniladi. Chunki treyder bir valyutani sotib olayotganda har doim boshqasini sotadi va aksincha bitta valyutani sotishda u boshqasini sotib oladi. Valyutadagi birinchi valyuta asosiy valyuta, ikkinchisi kotiruvmaya, ya'ni kotirovka qilingan valyuta deb ataladi. Masalan, Euro USD juftligi. Ushbu valyuta juftligining narxi 1.22, ya'ni 1 evroga 1.22 dollar sotib olish mumkinligini ko'rsatadi. Ushbu juftlikda yevro asosiy valyutadir. Shuningdek, yevro barcha dunyo valyutalariga nisbatan asosiy valyutadir. Kotirovka. Kotirovka atamasi fransuz tilidan kelib chiqqan. Bu so'zma-so'z tarjimada o'lchash degan ma'noni anglatadi. Bugungi kunda kotirovka bu moliyaviy vositaning ma'lum bir vaqtidagi qiymatini anglatadi. Kotirovkalarga sotuvchi ham, xaridor ham ta'sir qiladi. Shuning uchun u qat'iy emas, balki turli xil omillar ta'sirida o'zgarib turadigan dinamik ko'rsatkich. Bu asosan valyutalari juftlikka kiritilgan mamlakatlarning makroiqtisodiy ko'rsatkichlari hisoblanadi. Maxsus komissiya turli yo'nalishlarda kotirovkalarni shakllanish jarayonini kuzatib boradi. U bozor ishtirokchilari ishining to'g'riligini nazorat qiladi va amalga oshirilgan bitimlar to'g'risida barcha ma'lumotlarni to'playdi. Indicators ko'rsatkich. Savdo ko'rsatkichlari indicators bu matematik hisob-kitoblar bo'lib, treyderga narxlar harakatining yanada rivojlanishini yoki pasayishini ko'rsatadigan texnik tahlil ko'rsatkichlari. Indikatorlar funksiyasiga ko'ra ko'plab guruhlarga bo'linadi. Ulardan eng mashhurlari trend indikatorlari va oscillatorlardir. Trend indikatorlari asosiy vazifasi joriy tendensiyani yuqoriga, pastga yoki yon tomonga harakatini ko'rsatish. Oscillatorlarning vazifasi boshqacha. Ular odatda narx allaqachon asossiz ravishda oshib ketgan va ehtimol pastga tushishga tayyor bo'lgan zonalarni yoki aksincha narx allaqachon past bo'lgan va o'sishi mumkin bo'lgan zonalarni ko'rsatadi. O'zgaruvchanlik volatility. Oddiy qilib aytganda o'zgaruvchanlik volatility bu narx harakatining kuchi va tezligi. Narxning keskin pasayishi yoki ko'tarilishi odatda o'zgaruvchanlikning kuchayishiga olib keladi. Narxni grafikda nimaga keskin yoki sokin ko'tarilishi va pasayishi sabablari sonmaydi. Misol, savdo sessiyasi ochilishi, yopilishi yoki o'zaro kesishgan paytda dunyodagi global hodisalar, tsunami, epidemiya, ishsizlar soni ortishi, siyosiy kelishmovchiliklar yoki teskarisi, siyosiy aloqalarning yaxshilanishi va shunga o'xshash bir dunyo omillar ta'sir qiladi. Banklararo bozor. Banklararo bozor bu banklar o'rtasida turli xil valyutalar ayirboshlash operatsiyalari uchun yaratilgan bozor. Uning shakllanishiga Amerika dollari endi oltin bilan ta'minlanmaganligi sabab bo'ldi. Binobarin, uning narxi ushbu metalning narxiga endi bog'liq emas. Banklararo bozor bu kredit kapital bozorining bir qismi bo'lib, u yerda kredit tashkilotlarining vaqtincha bo'sh mablag'lari banklar tomonidan o'zaro asosan qisqa muddatlarga banklararo depozit shaklida jalb qilinadi va joylashtiriladi. Banklararo bozor to'g'ridan-to'g'ri va vositachi brokerlarga bo'linadi. Shu sababli forex valyuta bozorining tuzilishidagi tarkibiy bo'g'in brokerlik kompaniyalari bo'lib, ular orqali valyuta operatsiyalarining qariyb 30% o'tadi.
Time frame, savdo davri. Time frame inglizchadan vaqt doirasi yoki savdo davri. Bu narx diagrammasi elementlarini, barlar, yapon shamlari, chiziqli grafiklar, chizishda kotirovkalarni guruhlash uchun ishlatiladigan vaqt oralig'i. 1 daqiqa M1, 5 daqiqa M5, 15 daqiqa M15, 30 daqiqa M30, 1 soat H1, 4 soat H4. Aytaylik H1 bu 1 soatlik davr. Bu shuni anglatadiki, har bir yapon shami jadvalda to'liq 1 soat davomida chiziladi. Katta time frame elementlari undan kichik time frame elementlaridan iborat. Expiration amal qilish muddati. Venerapsonning amal qilish muddati expiration. Bu sizning garovingiz yopilish vaqti. Bu so'z bizga lotin tilidan kelgan expiratio. U nafas olish deb tarjima qilinadi. Ba'zi traderlar hatto opsionni yopilganidan keyingina nafas olishingiz mumkin deb hazil qilishadi. Oddiy so'zlar bilan aytganda expiration amal qilish muddati bu shartnomani bajarilish vaqti. Stavka amal qiladigan vaqt. Ushbu davrdan keyin prognoz natijasi tekshiriladi va stavka natijasi aniqlanadi. Punkt pog'ona. Punkt bu kotirovka qiymatidagi ma'lum bo'lgan eng kichik o'zgarish qiymatidir. Boshqacha qilib aytganda, punktning o'zgarishi kotirovkadagi virguldan keyingi so'nggi sonning o'zgarishiga teng. Masalan, Euro GBP valyuta juftligi qiymati 0.7155 dan 0.7157 ga o'zgargan bo'lsa, u 2 punktga ko'tarildi deyiladi. Yoki USD GBY valyuta juftligi narxi 119.14 dan 119.10 ga o'zgargan bo'lsa, u 4 punktga tushgani aytiladi. Yordam yoki talab zonasi. Support or demand. Bu zona har doim pastda, ya'ni narx ma'lum vaqt pasayib, bir yoki bir necha bor o'ta olmagan pastki zonada belgilanadi. Nimaga narx bu zonani yorib o'ta olmasligi sababi bir nechta bo'lishi mumkin. Lekin asosan kutilayotgan xarid buyurtmalari aynan shu zonada katta miqdorda to'planganligi tufaylidir. Qarshilik yoki taklif zonasi. Resistance or offer. Bu zona har doim yuqorida, ya'ni narx ma'lum vaqt ko'tarilib, bir yoki bir necha bor o'ta olmagan yuqoridagi zonada belgilanadi. Nimaga narx bu zonani yorib o'ta olmasligi sabablari ham bir nechta bo'lishi mumkin. Asosan kutilayotgan sotish buyurtmalari aynan shu zonada katta miqdorda to'plangani tufayli. Trend. Trend tushunchasi inglizcha trend atamasidan kelib chiqqan bo'lib, u tendensiyani anglatadi. Buqalar yoki ayiqlar ustun bo'lgan narx harakati tendensiyasini. Bu tanlangan vaqt oralig'idagi o'zgarishlar va o'zgarishlarning uzoq muddatli tendensiyasi. Charles Dow o'z davrida o'sish tendensiyasida jadvaldagi keyingi narx maksimumi avvalgilaridan yuqori bo'lishi kerak. Pasayish tendensiyasida keyingi narx minimumi oldingilaridan past bo'lishi kerak deb aytgan. Grafikda ko'pincha trend chizig'i chiziladi. Support yordam trend chiziqlari ko'tarilish tendensiyasi uchun, resistance qarshilik trend chizig'i esa pasayish tendensiyasi uchun chiziladi. Yuqoriga ko'tarilish tendensiyasida ikkita narx minimumi birlashtiriladi. Chiziq grafik ostida xuddi uni qo'llab-quvvatlab va ko'tarayotganday. Pasayish tendensiyasida u 2 yoki undan ortiq narx maksimumini bir-biriga bog'laydi. Chiziq jadvalni yuqorisida xuddi cheklab va pastga surganday. Consolidation narxni yomachi harakati. Bu ma'lum vaqt davomida juda tor diapazondagi kotirovkalar harakati. Ushbu davrda narxlarni amalda sezilarli o'sishi yoki pasayishi kuzatilmaydi. Binar opsionlar uchun deyarli ideal vaziyat. Trend harakati paydo bo'lishi uchun xaridorlar va sotuvchilar muvozanati buzilishi va u yoki bu taraf harakati kuchayishi talab qilinadi. Konsolidatsiya paytida sotuvchilar va xaridorlarning kuchlari aksincha muvozanatga keladi. Natijada narx maksimum va minimum darajalarini yangilashni to'xtatadi. Masalan, ko'tarilish tendensiyasi paytida narx maksimumlari yoki minimumlari shakllanish zanjiri buzilsa, yaqinda konsolidatsiya boshlanishini birinchi belgisi bu. Konsolidatsiya paytida treyderlar asosan stochastic RSI, moving average, Bollinger bandslarni o'z savdo strategiyalarida yordamchi sifatida ishlatishadi. Texnik tahlil. Bu narxlar jadvalini o'rganish, grafik figuralarini aniqlay olish va narxlarning keyingi harakatini to'g'ri topa olish uchun ishlatiladigan tradingning asosiy vositalaridan biri. Texnik tahlil bozor samaradorligi nazariyasiga asoslanadi. Bu esa o'z navbatida joriy bozor bahosi hamma narsani hisobga oladi deb da'vo qiladi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, barcha asosiy va elementar omillar, hatto ichki ma'lumotlar allaqachon narxga kiritilgan va jadvaldagi har bir narx qiymati yuqoridagi barcha omillarni hisobga oladi degani. Shuning uchun ko'pchilik tradingda texnik tahlil birinchi o'rinda turadi deb hisoblashadi. Fundamental tahlil.
iqtisodiy siyosiy omillarni va yangiliklarni tahlil qilish orqali narxlar harakatini prognoz qilish san'ati, fundamental tahlil va uning asosiy raqobatchisi texnik tahlil o'rtasidagi asosiy farq, moliyaviy aktivlar qiymatining o'zgarishini grafik figuralar orqali emas, balki iqtisodiy va siyosiy omillar yordamida o'rganishdir. Fundamental tahlil bu real voqealar, ma'lumotlar va faktlar asosida narxlar, valyuta kurslari, tovarlar qiymatining yaqinlashib kelayotgan o'zgarishini prognoz qilish uslubidir. Ushbu turdagi tahlilda tovarlar, korxonalar, qimmatli qog'ozlar umuman iqtisodiy holatlarga ta'sir qiluvchi ko'plab omillarni o'rganishga asoslangan harakatlar majmuidan foydalaniladi. Tahlilning har qanday boshqa shakllari singari fundamental tahlil ham olingan ma'lumotlardan foydalangan holda foyda olish uchun kelajakdagi tendensiyalarni prognoz qilishga qaratilgan. Bugungi tema bo'yicha savollar bo'lsa, uyalmaymiz, kommentarlarda yozamiz. Kutib qolaman do'stlar. Videoni tavsifida sizga yana ham oson bo'lsin deb time kodlar qoldirganman. Yana bitta narsa, har bitta videomda subtitr bor. Bu yana ham sizga qulaylik bo'lishi uchun aytaman. Telegram, Instagram, VK, Odnoklassniki, Twitter va hamma kerakli ma'lumotlar video tavsifida bo'ladi. Klass podpiska va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, sizdan chiqmasin. Keyingi videoda kutaman sizni. O'tkazib yubormang. Diqqatingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlar bilan Dado bo'ldi.